Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 14-avgust haftaning chorshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida, Optimchilar qishlog'i Saroy qishlog'ida Anvarjon akamizning fermasiga tashrif buyurdik. Anvarjon akamiz bir Rossiyaga borib kelibdi shekilli. Ha, ukam. Ha, indamang. Rossiyani ham boshqachasi keldi aka. Gap yo'q. Charchamang. Ukam, tanajoningiz sog'mi? Tinchmi? Xudoga shukr. Odamlar obunachilarni maza qilib, novvosmisa, novvos deb boqadiganini olib keldik aka. Tonnali degan variantlardan kelibdi-da. Ana qarang, jonivorlar. Mashalloh, havas qildik. Har bitta xonadonda shunaqa buqalardan to'lib tursin. Allohligini. Buni Anvarjon boqqanlar. Rasmga tushib oladigan-da. Buni boqqanlar biladi-da. Gashtini haqiqa. Og'ildi odam aka tushunadi. Og'ildi buzib olib chiqadigan buqalar bo'ladi. Tushungan odam tushunaveradi aka. Tez o'sib. Tez o'sig degan. Turidan akalar. Ash kurashchini buzguncha. Kurashchini buzguncha boqish kerak ular. Ha, bugunga nechta bo'ldi endi sanamadik. 3 ta, 6 ta, 10 ta ekan. Ha, 10 ta aka, bitta Humojon, bitta o'zimizni Mesni Shvetdan. Mesni Shvetdan. Hop, qolgani 8 ta. Rossiyski buqalardan. Rossiyski buqalardan. Ketdi qani. Ko'chatlardan aka. Ayting pulni. Mana joyga men uni boring. Ko'ring. Mashina aka 7 ga o'tib beraman. Bo'ylarni 1 metr minus olaveramiz. 1 metr bo'lsa kerak. Shunaqa aka. 1 minusga olaveramiz. 7 million kami bor. Aka, bitta gap aytaymi? Bolodagan qaytib ketganlar mikil shikil qilmasdan ko'ni cho'q odam yoqsa, raykni bosishadi, gumbillatib olishaveradi. 6-8 qilib beraman aka. 6 million 800. Bo'l. 6 million 800 o'ziga qotib qolishmasin. Yana bor, kamidek. Qilsa bo'ladi aka. Bo'ladi. Gap yo'q, gap yo'q. Bular buzoq ekan hali aka. Bu aka hali 3 oylik buzoqlar. 3 oy turib shunaqa turadi buzoqlar. 3 oyda mana shuncha holat bo'lgan akalar. Oho, 8 oylik qo'ysangiz ham. Mana nimasi bor-u? Mashina telefonga yozsa qaytadir. Shtrik kodi bo'ladi orqasida. Chiqar ekan. Firma qaytidagi qayerga joylashganligigacha. Endi bizga shunday dedi. Mana, firma nomlariga. Qani pulni ayting endi. Bular optim burasmi? Emas, bitta. Bitta kelgan. Ha, bitta kelgan, bitta berib beraylik. Yosh oylagi 3 oylik. 3 oy to'ri atrofida. Ko'ring. Orqalarini ham ko'ring. Tursan dedimi? Aynan qazidagi. Molni yomon degan odamni o'ziga bir mol olib boqtirish kerak dedi. Molni yomoni yo'q, akalar. Hammasi yaxshi ekan. Hammasi to'qol aka. Ton, toni tozasidan ekan. Nega siz? Bittani kuydirilmagan. Shoqini. Meyda bitta bor. Mana. Hop. Shoq endi muhim rol o'ynaydigan narsa bas, endi ko'pchilik to'qoliga qiziqadi. Zo'la uzunligini ham ko'ring, Rahmatjon aka. Gaz zo'r ekan. Dastlabki imkoniyat qanday bo'ladi? Endi dastlabki aka, buni mo'ndi usol 10 million deyilsa, yo 8 million deyilsa, shunday baraka qilinar bo'ldi aka. Ag'a o'ylanishmasin. Abar beram. Aba sraz yetkizib berilmasak ham, lekin barakadan keyin mol 10 millionga qo'yilgan bo'lsa, 12 million qo'yilsa ham sotilmaydi aka. Baraka baraka. Baraka baraka. 8 millionga sotib olsam, 4 million ustigasi ham sotmayman aka. O'sha odamga jo'natib beraman. Ajoni sog'. Xotirjon bo'lsin. Lekin chichapcha bir aqa-baqa bo'lishi mumkin hali jo'natguncha. Moyna bo'lmay qolyapti. Yigitni mardidan oling bu qani, xudo xolasa. Ular hali 5 o'g'i ham shu 5 o'da yuvishni ham bilmasa ekan, mana ko'ring. Yigitlardan. Kallalarini ham chiroyligini, oyoqlarini ko'ring. Bu mollar o'zi bari boqqan odam biladi. Uni bittasi Golishtenga gibridmi deymanda? Yo'q. Hammasi bitta qon. Bir xil qonmi? Buni enasi oq dedi. Otasi ola, enasi oq dedi. Shunday bunaqasiga aylantirib olay bir, ko'rsatib qo'y. O'ta uzun narsa ekan. Bunisini oq ko'proq ekanda. Oq ko'proq. Qolganlarda qorasi ko'proq ekan. Xudo xolosa tursa, bu oqmi, qorami, olam deb go'shtga topshirganimizga baqmoqdam. To'g'ri, to'g'ri. Endi chiroylisi. Qani bular narxini eshitaylik. Eng qizig'i narxida oyoqda. Vobshe aliga bo'ladi, Rahmatjon aka. Aytingchi, bir eshitaychi. 2 ta, 4 ta, 6, 7 tasini bitta qo'yamiz aka. Aha, necha puldan necha pulgacha? Talla bolalari necha pul, optim bahosi necha pul? Qani? Aka, bunday qilamiz. Hop. 9 million 200dan deymi? Hop. Talla olishadigan bo'lsa, 9 million 200dan olishaveradi, aka. Kichkinalarni necha puldan chiqarib berasiz? Kichkinalarnimi? Hop, mana shunday. Asli kichkinasi yo'q, hammasi bir xil tashdi aka. Endi hali jussasi kichkina deyik. Mayli. Aka mana bir.
2'de, bu 3'de. 3'de. Pulu sal yengiroq, ha? 3'ünü 8 milyon 800'den dastavka qilib beraman ekan. Hali 9 milyon boshqa deyishdi-da yo'q. Endi qara. Mana bu 2 3'de qolyaptimi? 3'de ana aka bir joyga olishib oladi. 9 million olasin. 9 da. Mazza qilib boqsin aka. Ikkita zo'ri bor ekan. Xursand bo'lishga yeriga bor. Yo'q, buni ham bor ekan. Bitta. Bitta qolib ketdi. Bitta u addinni. Hech bir shu addin. Buni 10 million qilib beraman aka. O'zi ya? Ha. 10 million qilib beraman. Bu fermada oyoqda oldida ketdi o'g'on ekan. Bir bo'lakcha narsa ekanda, ha. Oldi 10 million bittasi, qolganlarini narxini aytdik. Telefon qilsa ish bitadi, xudo xolasa ish bitmay qolmaydi aka. Hammasi ish bitadi. Bitta xunajinimiz bor. Xunajinim hamma narsani yeydigan variantdami deymanda? Mana manadan turib ham qonni ko'rinyapti buni. Rasiy. Ishlar zo'r ekan deya. Sir qilsa ham bo'lardi aka, mumkin sovlarni yemlagani ham bo'lardi aka. Ammo xora narsa ekan. Moling xora bo'lsa berdi xudo deydi-ku, ha? Hamma narsa yurar aka, ishonaverin. Yeyishdan qaytmas ekan. Kaltakdan qaytsa ham yeyishdan qaytmas ekan. Buni nima joyga? Ayting-chi endi. 7 million o'tib beraman aka. 7 million unajini, ha? 7 million o'tib beraman. Buni endi ko'proq yemlashga olsalang, maslahat yaxshi bo'lar. Semiradi. Ha, tez semiradigan variantda. Sigirga agar qo'shimchasi bor ekan, shuni aytib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'laveradi. Agar mobodo ehtiyot qarang, rahmatchilik. Yana bitta gap. Hammasini bir kishi olaman deydigan bo'lsa, bonuslaringizni aytib ketingda. Hammasini bir joyga olishadi bo'lsa. Xo'p. 9 dan qilib beraman. 2 4 6 7 dan, ha? 9 milliondan. Mana novvos bormi? Ash novvos o'shalarga ketaveradi. 9 ga. 9 ga ketaveradi. Shuncha og'onda bitta zo'r qolib ketmasin, buni ham olasin, mazza qilib boqsin aka. Rahmat aytib boqsin. Bo'ldi. Akalar mana yishlarini ko'rsatdik, imkon darajasida mana mollar yeyapti, lekin qonni to'q ekan mollarni. Keragini yeyapti. Hali telefonlar Chorchoq chiqqan bo'ladi, Rahmatjon. Lekin bularga o't solovganlar qonni gumbullamas ekan. Kerani yer ekan. Shunday yotaverar ekan turib, yana kerani yedi, yana yotaverar. Shunaqa ekan. Shunaqa variant. Bizning mollarga o'xshab shu abra-abra-abra-abra gumbullab, hali gumbullamas ekan. Xudo xolisa, buzoqlar zo'r ekan. Telefon nomerlarimiz 94li, 307 94 94. Telefon qilishora ish bitadi aka. Telegram, WhatsApp bor. Bor aka. Xudo xolisa telefon qilsin, ish bitadi, ish bitmay qolmaydi. Shunchagacha ish bityaptimi, bundan bari ham bitadi aka, xudo xolisa. Eshitdilaring akalar, faqat like degan narsani bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Zumbullatsin like'ni. Ishonaring, like ko'rgandan keyin odam shunaqa xursand bo'ladi-da, molni ham 100 ming, 200 ming o'tib bergan, bilmay qoladi o'shanda. Gap yo'q. Anvarjon, aytganimizdek, mana shu olmalarni ko'ryapsiz. Mana yaqinroq ko'rsating. Mana shunday terilgan dedi, olovman tom ko'stib olmalar ham to'kilib ketmasin. Olma to'kiladi-yu, o'shanday narxlar ham to'kiladi akalar. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Musofirda qo'llab turgan akalarni ham omadini bersin. Sog' bo'ling.